Shahnoz, onasi, qayerdasan? Dadasi, sizni kech kelishlaringiz jonimga tegdi. Onamnikiga ketdim. Xayr. Alo. Jonim. Ha, buncha tez maqsadimizga erishamiz deb hech o'ylamabman-da. Ha, xotin ketibdi. Tayyor turing. Hozir borib olib kelaman sizni. Ha, jonidan. Xayr deyman, xayr, xayr, gul yuzim sahroda kemaday qoldim men o'zim. Xayr deyman, xayr, xayr. Ha, onajonisi, yolg'onni ham eplolmaysizda. Yashirinishga harakat qilibsiz-u, oyog'i esdan chiqib ketdi. Ovqatingni tayyorlab tur. Men pastdan qattiq olib chiqaman. İlk bahar.